So'shilib kelayotgan ekan. Ertaga jalab to'y bo'lsa. Qudalar. Aziz estet qiz ekan. Desa, quda ham aziz estet. To'xta. Anu dalboyoq emasmi ish qilib, bolam deb kuyov bo'lib aytib tursan kuyovga. Kuyov ham dada lekin anaqa sevsa farzandimiz qizimiz yeyib qolsa yonma oladi. Yo'q dada yomon o'ylamang. U dalboyoq odam qizi bilan onasi bilan ajrashgan ekan yoshlikda, boshqa hayotga ketishgan ekan, ular boshqa hayotga ketishgan ekan. Dadasi o'zi jinni, ko'rinar-ko'rmas, tarbiyasini olmagan, yaxshi qiz. Desa, aniqmi qara. Shunaqa odam bilan xudo bo'lish o'ylayapsanmi sen? Dalboyoq bu. Hamma joydan chiqib kelyapti-ku kallasi. Bolam, ertaga to'yda qudalar o'rtaga tushsin, raqsga tushsin deganda shu bir o'ynayman. Tutdi ana. Aziz estet. O'ynayapti o'rtada. To'ylar muborak. Ko'rmas. O'yinchi qizi. Ey jonim. Ko'rmas. To'yxona hamma yoq artistga kim qaramagan, aziz estetga qaragan. Xudalar xursand. Narga xuda xafa. Kamiga ayol xuda tanish bo'lib chiqsami? Unayni emmagur. Sho'x bo'lganman, yurganman, vaqtida imkoniyatlar keng bo'lgan. Kuydanib qoldim degan. Siz o'shami?